Assalamualaikum, kanalımızga hoş geldiniz. Bugün ben sizlerge qatqa samsa tayyorlab beraman. Hozir xamirni tayyorlay olamiz. Buning uchun bizga un, tuz, suv kerak bo'ladi. Hozir xamirni qoramiz. Biz xamirni mushlolab, buni ikkiga bo'lamiz. Zuvala qilamanda 10 minut, 15 minut dam olishga qo'yib qo'yaman. Xamirimiz dam olgunga qadar masalliqni tayyorlay olamiz. Buning uchun bizga go'sht, dumba, piyoz kerak bo'ladi. Hozir go'shtni to'rburchak qilib to'g'ray olamiz. Piyozni ham xuddi shunday qilib to'rburchak qilib to'g'raymiz. Keyin hammasini aralash qilib tuz, sira, murch, uzis nima yo'qsa shularni solasiz. Masalliqni yaxshilab aralashtira olamiz. Xamirim dam olib bo'ldi. Endi xamirimni yoyishni boshlayman. Xamirimni yoyolam. Endi yog'ni tayyorlab, yog'ni surta olaman. Men har doim yog'iga sariq yog'ni ishlataman. Mana bu qismichka yog' bilan sariq yog'ni aralash qilaman. Mana yaxshilab surtaman, kitlar bilan da xamirni o'rayman. Mana birinchi xamirimni ura bo'ldim. Uni tarilkaga solib, mishok yopib, olib qo'yaman va ikkinchi xamirimni yoyishni boshlayman. Ikkinchi xamirni ham xuddi birinchi xamirdek qilib yoyaman. Uni ham mandek yog'layman. Yog'lab bo'lgandan keyin birinchi uralgan xamirimni olib, mana shu ikkinchi xamirni ustiga qo'yib, o'rayman. Uralgan xamirni tarilkaga solib, 20 minut xalatchilnikka qo'yib qo'yaman. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Xamirni kesib-kesib, ularni yoyamiz. Mana hammasini yoyolib, endi samsalarni bukishni boshlayman. Uchburchak qilib bukdimman. Qanday buksanglar farqi yo'q. Menga uchburchak yoqadi, shuning uchun shunday qilib bukdim. Mana samsalarni ustiga tuxum sarig'ini surtamiz yaxshilab. Ustiga sedona sepdim. Uni 30 minut duxovkaga qo'yamiz. Kim u ketib o'sa